Aka, shashlikni qarang, shashlikni pishishini. Assalomu alaykum, jigarlarim. Tuzumizda charchamayapsizlarmi? Hammanglarga juma ayyominglar muborak bo'lsin. Sardor kafesi har qanaqa vaziyatda xizmatda. Ukajonim, shashligingiz qanaqa? Bitta qiyma, bitta jaz. Xo'p, nasiya savdo Islom akaga ketdi. Bu yoqda shashliklar qiymalab pishyaptimi, aka? Mol go'shti, tovuq, jigar, hamma narsa. Sizlar uchun har kungidek xizmatdamiz. Har doim va har qanaqa vaziyatda. Yuzta. Tezlashtir, ukajonim. Qalay ketyapti? Qiyma, jaz, yog'siz qo'y go'shti, jigar, tovuq, qanot, dumba. Ketdik, kiramiz. Kirganimizda kassalarimiz. Assalomu alaykum, hormanglar, hormanglar. Dastlabki zakaz olasizlarmi bozorlarga, yangi yo'lga? Bosaverish kerak. Ishlarimiz, ehtiyot bo'l. To'y oshimiz tayyor, suyuq lag'monimiz tayyor. Kiramiz, kiramiz, kiramiz. Chuchvaramiz tayyor. Ishlarimiz, xudo xohlasa, avjida ketyapti, jigarlar. Hammanglarni Sardor kafesida kutib qolamiz. Zallarni ko'rsataman, chunki ovqatlanib o'tirishibdi. Joninglar sog' bo'lsa, kutib qolamiz hammanglarni.